Sevgi haqida mingta kuy bor, buning hech biri. Millionlab hikoya bor, millionlar taqdiri, milliardlab qismatlar bor, lekin faqat bittasi bor. Hech kim bilmaydi sevishini, bola yuragi zo'r. Yigit yosh bola emas, u hech qachon yig'lamaydi. Og'risa ham yuragi, u hech kimga indamaydi. Tuyg'ularini yashiradi qalbi ichida. Bola aytadi o'ziga faqat biroz chida. Qiziqtirmaydi uni cho'ntagida qancha pul. Mansabga qiziqmas, bu narsa u uchun nol. Bola o'lchardi dunyoni faqat o'z qarashida. Ba'zilar YouTube'da 1 million bo'lib oltin knopka qo'yayotganda, biz hatto 100 ga bo'la olmay, kumush ham knopka qo'yganimiz yo'q. Sababi esa biz ularga o'xshab 100 ming yusi yoki 200 ming yusi qilib konkurs qilib bera olmaymiz. Yana bir sababi esa ba'zilarga o'xshab tez 100 ga bo'lib qo'yganimiz yo'q. Tez ko'tarilganimiz yo'q. Chunki biz boshqalarga hype qilmaymiz. Não é novidade que eu tenho muito gado. Não é minha culpa se eu pegar seu namorado. Foi ele que falou que era descompromissado. E todo mundo sabe que eu gosto de dotado. Eu gosto de dotado. Sharhlovchi Instagram hamma yoshligidan ko'rgan El Clasico jonli efirda. Bu har bir o'yinda bir jang qiziq bo'ladi. Boy filmda kimlar o'ynamagan do'stimni ham dushman qilgan. Real Barsa Clasico jonli efirda. Bilasizlarmi bolalar? Bu boshlandi bolalikdan. Casillas va Carlos, Luis Figo, Ronaldo va Zidane. Yana bir yulduz bor, Beckham bu Galacticos. Real baribir Real. Qancha gola Barcelona, qara yana qancha afsona. Xavi, Iniesta, Ronaldinho, Messi nomlar hafsolar. Barsa nomi bilan Barsa, ularga mumkin hamma narsa. Kim zo'r savol javobsiz ey, bilsen bilarsan. El Clasico, hech kim buni bo'rdamagan. El Clasico, lekin u yoshligimni o'g'irlagan. El Clasico, hech kim menga ko'rdamagan. El Clasico, El Clasico. Sharhlovchi Instagram hamma yoshligidan ko'rgan. El Clasico jonli efirda. Bu har bir o'yinda bir Brat, adashmadingizmi adresdan? O'zbeklarda paddeshga yo'q deganlar uchun qani ketdi jigarlarim. Kommentariyani o'zbek tillarga to'ldirib, like-ni bomba qilib bosib tashlaymiz. O'zbeklarda birlik paddeshga borligini ko'rsatib qo'yamiz. Abdushi jigarlar bosamiz. Ba'zilar YouTube'da 1 million bo'lib oltin knopka qo'yayotganda, biz hatto 100 ga bo'la olmay, kumush ham knopka qo'yganimiz yo'q. Sababi esa biz ularga o'xshab 100 ming yusi yoki 200 ming yusi qilib konkurs qilib bera olmaymiz. Yana bir sababi esa ba'zilarga o'xshab tez 100 ga bo'lib qo'yganimiz yo'q. Tez ko'tarilganimiz yo'q. Chunki biz boshqalarga hype qilmaymiz. Ramos ketdi, Ronaldo ketdi, Benzema ketdi, Casillas ketdi. Real esa yuqori darajada qolaveradi. Não é novidade que eu tenho muito gado. Não é minha culpa se eu pegar seu namorado. Foi ele que falou que era descompromissado. E todo mundo sabe que eu gosto de dotado. Eu gosto de dotado. Não é novidade que eu tenho muito gado. Não é minha culpa se eu pegar seu namorado. Foi ele que falou que era descompromissado. E todo mundo sabe que eu gosto de dotado. Eu gosto de dotado. Jahon chempioni bo'lolmadi. Chempionlar ligasida ham o'ynamayapti. Marokashga ham bo'la olmadi-ku. Yana nima Ronaldo yulduz. Futbolni ermak uchun o'ynamagan Cristiano. Ko'plab yulduzlaring sindi, lekin sinmadi Ronaldo. Balki sen Messiga muxlisdan olmaysan, boshqasini uni qirol deya atab oldin to'pini sanarsan. Ammo qilgan harakating ketadi bil besamar. Ronaldo bo'lmaganda yulduz bo'larmish Benzema. G'iybatin qilib charchashmadi Portugal o'g'lonini. Messiga fanat deyishar Ronaldoning o'g'lini. Har daqiqa, har soniyada to'xtamadi. Yugurishdan kibrga bo'lmadi do'st. Nochorlarga berdi yordam. Ronaldoni yomon deding, kulganing rost ustidan. Unda nega yaxshiliklarini chiqarding esdan?
brat, adashmadingizmi adresdan? Qoravoy, yutqizib qo'ydingmi? Chatoq bo'pti-de. Sen bola menga yoqyapsan. Qoravoy, yutqizib qo'ydingmi? Chatoq bo'pti-de. Sen bola menga yoqyapsan. Ramos ketdi, Ronaldo ketdi, Benzema ketdi, Casillas ketdi. Real esa yuqori darajada qolaveradi. Qoravoy, yutqizib qo'ydingmi? Chatoq bo'pti-de. Sen bola menga yoqyapsan. Não é novidade que eu tenho muito gado. Não é minha culpa se eu pegar seu namorado. Foi ele que falou que era descompromissado. E todo mundo sabe que eu gosto de dotado. Tado, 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 tado. Eu gosto de dotado. Não é novidade que eu tenho muito gado. Não é minha culpa se eu pegar seu namorado. Foi ele que falou que era descompromissado. E todo mundo sabe que eu gosto de dotado. Tado, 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 tado. Eu gosto de dotado. Não é novidade.